qor zo'r yog'yapti mana shu Oqtosh tarafda. Taxminan 1 kilo oldi mana mana shu yerda Abdulaziz bilan kelib syomka qiluvdi. O, naryogacha yortuvdi. Hozir o'zim mashinam turibdi. Mana qaraydi. Mashinam. Bilet bo'tdi. Nu yortuvdi. Okeylar, bu 550 dollarlik edi hozir skidkaga tushgan. Yortishini qaraylik, qorni parchalarini ham ochib beryapti. Nariga qarab ketgan. Soyalarni qaraylik, daraxti. Daraxt yopyori o'qib qo'yapti. Mashina ham qattiyu, asishini qatti. Hozir sekin yurib ko'rsataman. Ro'na mana mana shu joyda o'tgan yili ham bitta syomka qildim o'zim chiqib. Abdulaziz bilan taxminan 2-3 yil bo'lib qoldi shakli. Mana Oriyani yortish o'keldi. Bu 550 dollarlik bilet edi. Hozir skidkaga tushgan 3x34 aksiyasi bilan chiqsanglar qilib beramiz. O terini boshiga tushib ko'rasizlar. Kichkinagina mashina ichida. Kimga biletlar aksiyada kerak bo'lsa telefon qo'rasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz.